Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz Navoiy viloyati Navbahor tumanida yakunlab tugatilgan tunukafon ishimizni ko'rib chiqamiz. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu yerda bizlar tunukafonga jigarrang, oq va tillorang listlardan foydalanib, shunday go'zal ishni chiqarib yakunladik. Xo'p, bu yerda tunukamizda 3.5lik tunukalardan foydalanib ishlatdik. Tillo ranglari esa oftobda sarg'ayib qolmaydigan original yaxshi tillo rang tunukalardan foydalanib ishlatilgan. Xo'sh, ko'rib turganingizdek, darvozaxonadan ichkariga kirganimizdan yuqori qismiga ham qilingan devor atroflari, karnizlari yangi chiqqan aylana karnizlardan qilib berganmiz. Xo'p, ustiga gullari, plafonlari barchasini juda ham chiroyli qilib o'rnatib berilgan. Ko'rib turganingizdek, darvozaxonamizni o'rtasida bitta lustra joyi tashab ketilgan, atrofi ramka qilib lustralarimizni ham o'zimiz o'rnatib berganmiz, atrofiga oynalari bilan birga. Xo'p, darvozaxonamizdan keyinga yana orqasida bitta naves bor. Xo'sh, keyingi navesni ko'radigan bo'lsak, keyingi naves bo'lsa ham xuddi shu ko'rinishda, xuddi shu fasonda, faqat atrofiga ramka qilib qo'yib, havuz shaklida qilib tayyorladik bu joyni. Bu joyimizda esa lustra joyimiz 3ta mavjud bo'lib, bu yerdan ham xuddi o'shanday ramkaga olib tayyorlangan. Bu yerda ham 3ta lustra o'rnatilgan, atrofiga 8tadan oynalari mavjud. Kimga shunday xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, videoni pastdagi telefon raqamlariga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Navoiy viloyati bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.